Bo'ldi. Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar. Bugun sizlar bilan uchrashuvimizdan maqsad shu tadbirkorlarning muammolarini eshitib, hal etish. Mening ismim Davronbek. Men Biznes rivojlantirish bankida boshqaruvchi o'rinbosari lavozimida ishlab kelyapman. Mana shu uchun bugun sizlarning muammolaringizni eshitsakda, shularni hal qilsak. Xudoybergan va Shoira. Men Tunjurdanman. Mahallada 60 million kredit chorvachilik olish maqsadida ariza topshirib qo'ydim. Hozir ko'rib chiqibdilar. Qaysi mahallada? Jinohasida. Ishlatchaksa, Qaramog'i olib ko'paytirdim. Ariza berdingizmi? Oldu, arizangizni ko'rib chiqib, iloji boricha ijobiy hal etib berishga harakat etamiz. Rahmat. Latifov Oybek. Men Latifov Oybek, 60 million kredit olacakman. Chorvachilik bo'yicha. Ariza berdingizmi? Havo ariza berdik. Ariza bergan bo'lsangiz, ko'rib chiqamiz. Ijobiy hal etishga harakat etamiz. Rahmat. Keyin Asimova Saodat. Asimova Saodat, turmush o'rtoq bo'laman. Chorvachilikda 60 million kredit olacakmiz. Shu bo'yicha ariza berdik. Turmush o'rtog'im va o'zimni band etgan holda shu chorvachilik bilan shug'ullanacakmiz. Ariza berdingizmi? Avo, ariza berdik. Arizangizni ko'rib chiqamiz. Iloji boricha ijobiy hal etishga harakat etamiz. Rahmat. Ahmadjonov Og'abek. Madaniyat mahallasidan shu Biznes rivojlantirish bankiga 30 million chorvachilik bo'yicha ariza berdik. Turmush o'rtog'im bilan o'zim band etib, chorvachilik yo'nalishida kredit olsak. Ariza berdingizmi? Ariza berdik. Bo'ldi, rahmat. Xudo xohlasa, ijobiy hal etib ma'lumot berib. Hammangizga katta rahmat. Uchrashuvga qatnashganlaringiz uchun hammangizni muammolaringizni ijobiy hal etib, natija berishamiz. Rahmat.